Buyoqqa. I'm sorry dad, lekin mama qilgan ishini qarang. Yaxshimi? So'kinmang, ada, man karchi so'kinganini tushunaman. E, og'zingga qarab gapir, qayerda ko'rgansan man so'kkanimni? Bu nima ish qilganini bilasizmi? Ya, nima so'kdingmi san? Kelin, faytonasini ham. I will kill you now. Shu tug'ilganda o'g'il tug'ildim, osh berganman onasiga. Ada, siz bu nima qilganini bilmaysiz-da. Ha? Kelin, siz uni eplang, man u yoqni eplayman. O'zim. Ha, ye, voy, yosh bola o'ynayaptim yana. San buyoqqa yirtaman sani. Meni qizimni urishyaptimi? Bo'ldi, Rex. Endi kech qol. To'raqul! Razvara chiqqaningda yorardim. Kelin, menga ham sherik topilmadi. Yuring, 100 ta qoqamiz. Зачем мне это, Adajon? Kesdik. Bekor shu bilan ichyapsiz-da lekin, ada. Man sizga nima dedim? Shu bilan ham ichasizmi kelib, ha? Shilliqning o'zingga, hozir aytish kerak odamga. Aytsang aytaver, jonimga tegib ketding. Xullas, ada, mana bu hamma qilingan salatiga go'shtlar, mana bu yeyotgan go'shingiz Judayam shirin chiqibdi, kelin. Bu anu kuchugimiz Rexni go'shtida. Uyda go'sht qolmabdi-da, Adajon. Yoki mendan xafamisiz? Bitta kuchuk uchun. Havo alishtirib keling. Hakim! E qayerdasan? A, yangi yilga Surxondaryoga ketaman dedim. O'zingiz xo'p dedingiz-ku. Qaytadan ham ruxsat berdim, ha? Bo'ldi, to'xta, to'xta. Mana odamni qanchalik mehribonligini ko'rdingmi? Eng yaxshi ko'rgan itlarni so'yib yuborsang ham indamay chiqib ketdilar. A san adang bo'lsa bitta narsaga. Adajon, Ha, ag'mamanda, adang ham turibdi-da hozir, ha. Bir tepsam, op. Adajon, siz ovora bo'lmang. Men o'zim gaplashib qo'ydim. Voy, ada, bo'ldi, yig'lamang. Yangi yil bo'lsa, bitta kuchuk ekan-u. Ey bola, man kuchuk yig'layotganim yo'q. Ey, it go'sht haromku.